Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib boradigan aka-ukalar, qo'y chorva ishqibozlari va mana bunday haqiqiy yetuk bo'g'oz sog'liq ishqibozlari. Akalar, bugungi videomizga soni 8 dona bir partiya mana bunaqa bo'g'ozligi naq to'qay deb turgan variantlar yetib keldi. Bugungi videolarimiz Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida o'zimizni qo'raga kelgan qo'ylarni video syomka jarayonidamiz. Xudo xolasa shu qo'ylarni qo'ldan kelgancha sizlarga обзор ini qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Sizlardan bitta iltimos, videoni oxirigacha ko'rib, kanalda yangilar obuna bo'lib, bizdan like tirs bosib kommentariyaga fikrlaringni bildirib turaverasizlar. Akalar, bugungi samaramiz 2026-yil haftaning chorshanba kuni. 21 yanvar, hammamizga qutli muboraklik kelsin. Akalar, bu yerda soni 8 dona, 2 dona kashtanidan, 6 dona sarig'idan, mana haqiqiy o'sha tug'ay deb turgan variantlaridan jonivor. Mana bu qora qo'ydan qarang, yelin ancha bilinib qolgan. Yosh oyliklari 4 tish, 6 tish, ichida bir dona yoshi kattarog'i bor. Mana shu qo'yam naq jonivor, haqiqiy o'sha bo'ladiganlari. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, 80 плюс минус kelaverasizlar. 1 santimetr nari beri. Yoshlari haqiqiy yosh, rosa kuchga kelgan. Mana shu chekkadagi qo'yimiz ham naq, o yelinni qarang, to'ldirib turibdi jonivor. Mana, voy jonivor, qorinni qarang kattaligini. Ekazakka o'xshaydi jonivor endi. Xudo biladi endi, ikkita tug'ib bersa yana ham zo'r bo'ladi. Oling mana boqing, xudo xolasa 8 ta qo'yingiz bittadan tuqqanda ham 16 ta bo'ladi. Va bunachilar puli ham haqiqiy arzon variantidan. Mana shu qo'yni ham qonini qarang jonivor. Adashmasam mashisini yoshi kattaroq, lekin naq bo'g'oz. Yelini ko'rinyapti jonivor buni ham. Haqiqiy o'sha bo'laman deganlari zo'rlardan qidirib yurgan, puli arzonlardan qidirib yurgan obunachilarimizga keldi mana. Ozgina sozgina bir qo'ra 8 dona. Akalar, buni videoni qisqa qilib narxi keladigan bo'lsak, 8 donasini hammasini bir joyga olaman degan odamga 5 million 300 ming so'mdan. Hammasini olaman degan odamga mana obunachilar qayda bor? 5 million 300 ming so'mdan tug'ay deb turganlarida. Xudo xolasa qo'chqorni ham yaxshisi qo'shilgan bo'lishi kerak ularga. Shu qo'chqorni ham zo'rini qo'shgan bo'lsa akalar, bolani ham zo'r beraveradi xudo xolasa. Mana qo'yam. Yaqin bo'g'oz adashmasam, mana shu ham bo'g'oz, yaqin bo'g'oz. Qorin tashlab qolibdi ancha. Qo'ylar ichida eng kichkinasi mana shu qo'yimiz. Qolgan hammasi suyaklik, suyaklik, dalada yurgan dalani vaji. Bir gram yem ko'rmagan. Buni uyingizga borib chiroyli yemini berib tursalaring, xudo xolasa tuqqandan keyin ham o'zini yo'qotmaydi. Obunachilar, 5 million 300 ming so'mdan tanlab olishga bo'lsa kelishamiz. Kelishilgan holatda bitta ikkita olaman degan odamga ham sotilaveradi ichidan. Ekrandagi nomerlarga 24 soat aloqaga chiqaverasizlar. Kanalga obuna bo'lib, like bosib bizni kuzatishda davom eting. Xudo xolasa yaxshi-yaxshi qo'ylarni olib kelib chiqarishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.